Xo'p, avvalambor, assalomu alaykum hurmatli o'rganuvchilar. Ayrim talablarga ko'ra, mana ingliz tilini boshlamoqchi bo'lganlar uchun ingliz tili alifbosi va talaffuz yoki fonetikasi haqida ham video chiqarishga qaror qildik. Chunki ayrim joylarda bu birozgina bu asosiy video emas, bu alfabet alifbo hammaga ma'lum va undan keyin keladigan fonetika bo'yicha ayrim videolar bor, ancha qiziqarli bo'ladi, o'ylayman. Ha, bu prosta o'qilishiga bir e'tibor beramiz. Endi bularni hamma joyda o'rganish mumkin. Unaqa muammo yo'q. Demak, English alphabet and pronunciation. Ingliz alifbosi va talaffuz qilinishi. Bilasizlar, bu harflar ingliz tilida so'zning ichida bunaqa o'qilmaydi aslida olganda. Bu nima uchun kerak? Bu misol uchun ertaga sifr alsaki qanaqadir daraja o'qiyotgan paytingizda, misol uchun spell qilish uchun kerak. Spell degani harf-ma'rif talaffuz qilish. Misol uchun keling aytaylik, oddiygina desk, ya'ni parta, stol degan so'zni can you spell that yoki can you spell it desa, agar d e s k deb talaffuz qilib berish uchun yoki sizlarga notanish bo'lgan ism, familiya yoki lokatsiya, joylar, shahar nomlari bo'lishi mumkin yoki klub va bir qiyinroq so'z bo'lsa, agar ayniqsa chet tillarda juda ham mashhur bu can you spell that yoki can you spell your name degan savollar juda ham ommabop. Misol uchun chet tilda har xil ismlar bor, bilasiz. Bir aytishda misol uchun my miss keling aytaylik Jahongir desangiz, ular sirasi Jahongir deb eslab qololmaydi. O'shanda can you spell your name degan paytda keyin boshlasam J A H deb turib bitta-bitta spell qilsanglar, shunday qilib u o'ziga harf bilan, tovush bilan tasavvur qilib, keyin miyasiga zaps qiladi. Va bundan tashqari ayniqsa juda ham muhim narsa spell qilish, shuning uchun ham ularni bitta-bitta o'rganib qo'ygan ma'qul. Demak, prosta. Xo'p. A. Mana o'qilishiga qarang. A, B, C, D, E, F, G. Sal cho'zilgan mana. G. H. Yoki ba'zi joylarda I ham degan joyi bor. H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Juda ham armas. R. R ozroq o'qiladi yoki o'qilmaydi? R, R. Hali ayrim nima deydi hali slang shevalar bor, misol uchun shotlandcha sheva yoki inglizlarga avstraliyalarda odatda R deyarli o'qilmaydi. Deyarli e'tibor bersanglar, bundan olganda xuddi tashlab ketganday tuyuladi. R, R. Demak, keyingisi S, T, U, V, W, X yoki ba'zan X ham deyiladi. X yoki X, Y, Z. Ana shunaqa talaffuz o'rganinglar. Bu yerda biroz qiynaydigan tarafi, misol uchun mana A, E, I yo bo'lmasa mana bitta Y ga o'xshagan harflar biroz qiynaydi. Ayniqsa misol uchun mana bu A, E, I. Ayniqsa mana shu joylar. Yoki misol uchun C, C. Yo bo'lmasam S yozilishda aytadi. Yoki masalan G, J. Farq ko'ryapsizlar mana. G, J. Eng ko'p chaqiriladigan tovushlar mana shular hisoblanadi ko'p holatlarda. Xo'p, mashq qilsanglar, praktika qilsanglar bu narsa qiyin emas. Shunchaki aytib, chernovikka yoki doskaga so'zni yozib, xohlagan so'zni yozib yoki bitta ta'riflab talab qilsanglar bemalol o'rganib ketsanglar bo'ladi. Keyingi videolarimiz aynan mana shu, ya'ni ayrim tovushlarni o'qilish haqida bo'ladi. Fonetikasiga biroz to'xtalib o'tamiz. Buni mashq qilinglar, juda ham muhim. Ertaga IELTS boshlaganlaringda hamman bilaman-ku, qiyin emas-ku deb turib e'tiborsiz qoldirsanglar, qiyin-qiyin joy nomlari, ism, ko'cha nomlari yoki shahar nomlarini talaffuz qilganda bitta harf tushib qolsa ham, bilasizlar, javoblaring noto'g'ri hisoblanadi. Shunday ekan, daje spell qilib harf-harf aytganda ham daje ko'pchilik adashib ketadi. Bu holat ko'p uchrab turibdi. Bularni yaxshilab mashq qilish kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat.